tufayli shunaqa holga tushib o'tiribmiz boshqa mani keladigan joyim yo'q misol uchun olib tashlasa qanaqa qilib tura qor yomg'ir o'sha paytida biz haqiqatdan ham do'konga to'lashga qurbimiz yetmagan sog'lig'imizdan ketsak ham tirikchiligimizni qilyapmiz imkon qadar bizga yordam berib shu yerda yopib berishga harakat qilishsin iltimos biz olganimizda mana hammasi loyihalashtirilgan aybdorni bizni bo'ynimizga qo'yishyapti olganmiz u qonuniy o'tib borayotgan haftadagi noqulay ob havo sharoiti qorning uzluksiz yog'ishi natijasida ko'plab hududlarda favqulodda va noxush holatlar sodir bo'ldi ana shunday ko'ngilsizliklardan biri olmaliq shahridagi savdo majmuasida kuzatildi joriy yilning 20 fevral kuni taxminan soat 11:50 da ellikda ehtirom ko'chasida joylashgan oydin dehqon bozoriga tutash bo'lgan maydonga o'rnatilgan 8 metrga 60 metr bo'lgan bostirma ya'ni naves qalin qor massasi og'irligini olmay qulab tushadi Yaxshi hamki, bu hodisadan hech bir do'kon va fuqarolarga zarar yetmagan jarohatlanganlar qayd etilmagan voqea joyida toshkent viloyati va olmaliq shahar favqulodda vaziyatlar bo'limlari vakillari tomonidan tezkor chora tadbirlar tashkil etildi xususan buyum bozorining barcha bostirmalarini olib tashlash vazifalari amalga oshirilmoqda ammo bu holat do'kon ichkarisidan tashqarida savdo qiladigan hoolad, aholida norozilik kayfiyatini ham keltirib chiqardi mana ofat tufayli shunaqa holga tushib o'tiribmiz endi hozir qayerga borishga hayronmiz lekin hokimga murojaat qilamiz bizaga sharoit yaratib bersinlar boshqa meni keladigan joyim yo'q misol uchun yeradigan joyim yo'q faqat shu yerda tashasa qana qilib tur qor yomg'ir suv nima qanaqa endi baribir bular bizani avvalambor rahmat o'ylashganligi uchun o'sha paytida bizi haqiqatdan ham do'konga to'lashga qurbimiz yetmagan shu <coughs> yerda bo'lsa ham ozgina bo'lsa ham yordam bo'ladi deb shu yerga turganmiz tashqarida bo'lsa ham sovuq hollarda mana muzlamalarda сквоzнякlarda sog'lig'imizdan ketsak ham tirikchiligimizni qilyapmiz patent guvohnoma mana bu bozor bilan tuzilgan shartnoma e bazasidan o'tkizdirilgan buni respublika mana tasdiqlab bergan meni qatorimda mana shu hamma turgan tadbirkorlar ham xuddi shunday o'sha do'konlar yetishmasligini hisobiga mana shu qizlar bizga yordam berib shular ham foydalansin tirikchilikni qilsin deb mana respublikadan tasdiqlangan dislokatsiya bo'yicha shu yerda ish qilyapmiz imkon qadar bizga yordam berib shu yerni yopib berishga harakat qilishsin iltimos belgilanmagan hududda noqonuniy savdo qilayotganlarning vajlarini hech bir tartibda oqlab bo'lmaydi albatta ammo bostirma o'rnatilayotganida uning mustahkamligi ta'minlanib zamonaviy qurilish standarti talablariga javob berganida edi mazkur ko'ngilsizlik sodir bo'lmagan bo'lardi biz bu savdo majmuasini 2021 yil oktyabrda olganmiz biz olganimizda mana hammasi loyihalashtirilgan hammasi qilingan demak o'sha arxitektura tomonidan kadastr tomonidan hammasi hujjatlashtirilgan deyishgan aybdorni biz o'yinimizga qo'yishyapti nima uchun tashqaridagi mana bu yo'laklardagi rastalar bo'yicha biz olmaliq shaharga ham o'zbekiston respublikasini ham yuqori tashkilotlariga hokimiyat prokuratura militsiya xodimlari o'sha ichki ishlar bo'limlariga ham ko'p marta ariza bilan chiqqanmiz mana shu yerda tashqarida turgan rastalarni olishda amaliy yordam beringizlar deb chiqqanmiz lekin hech faqatgina qonuniylashtirilgan har bitta qator yon tomondagilarni dislokatsiya asosida qilinganlardan pul olganmiz u qonuniy kassaviy apparat orqali полный mana bu oldindagi birinchi tushgan naves ikki ming o'n yettinchi yil qilingan qonuniy bo'lgan o'sha loyiha bo'yicha qilinishi kerak bo'lgan anaqalar naveslar qilinadi qaytadan yangidan sotuv rastalari dislokatsiya asosida navesa qilib bo'lingandan keyin uni ko'rib chiqiladi ta'kidlash kerakki ushbu jarayonlar olmaliq shahar hokimligi nazorati ostida biz esa hurmatli mutasaddilardan holatni aholi manfaatlarini hisobga olgan holda qonuniy hal etishlarini so'rab qolamiz